Turk epimedium asali erta bo'shanishni davolashning eng yaxshi usuli hisoblanadi. Uning ayollarga ta'siri homiladorlik ehtimolini ko'paytiradi. Tanani energiya bilan ta'minlaydi. Miya va xotira hujayralarini faollashtiradi. Xormayli, assalomu alaykum. Kecha tarqalib ketgan xabarlar ozgina shunaqa falokat bo'lib qoldi. Ozgina boshim aylanib, orqada turgan mashina qo'zg'alayotganini ko'rmay qoldim, turtilib ketdim mashina. O'zimdan xavotir olganlarga rahmat, kommentariyalar o'qidim, uyimga kelib xabar olishdi. Birodarlarim, yaqinlarim, mashina yig'ishtirma qilmadimi deb, Varspeti yo'lay ham xabar oldi, rahmat. Menga o'lim tilaganlar ham bo'pti. Bemalol o'lim tilaveringlar, lekin men sizlarga uzoq umr tilayman. Sababi sizlar meni qanaqa yashayotganimni his qilishingiz uchun bo'ptimi? Ishtama qilmadi, xudoga shukr, havasi yaxshi. Ozgina qo'lim bilan tegan. Yelka ozgina tak yaxshi. 1-2 kunda o'tib ketadi. Hayot davom etadi. Xavotir olganlarga hammangizga rahmat. Men sizlarni hammangizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar. Xavotir olmanglar. Hammasi zo'r. Xudoga bir yoqqan joyimiz bor ekan. Bandasini gapirgan gapi g'ibat haqqi borardi. O'zingizlarni asranglar. Представляем вашему вниманию пластыри Киноки. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Киноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Киноки прямо сейчас. Не дожидайтесь того момента, когда ваш организм сломается под ударами современной экологии. Начните помогать ему уже сегодня.